Takvo juda qimmatbaho narsa bo'ladi. Agar takvo qilsak, innalloha ma'allazina ittaqav. Alloh takvodorlar bilan birga. Kim bilan yuribsan desa, faloncha avtoritetda aytadi odamlar, faloncha bilanman deb. U o'zi kuchli odam ekan deydi. Hatto kuchli. Dunyoda ko'zingiz ko'rib turgan narsani birortasidan qo'rqmang birodarlar. Qo'rqishga loyiq bo'lgan podshohlarning podshohi Alloh. Agar taqvo qilsangiz, Alloh siz bilan birga. Dunyoda ham birga, qabrda ham birga, vuqufda ham birga, mahsharda ham birga, hisob kitobda ham birga, jannatga kirsangiz Alloh taolo jannatda ham birga bo'ladi. Jannat ahllari Allohni ko'radi. Nima asosida? Taqvo asosida.